O'zimcha zerib ketdim. Misha baho olsammikin, vali mishalar sotiladigan gruppasiga kiribman. Qo'ydan qimmat mishalar bor ekan. Buni otasi britanskiy bir narsa, ayasi shotlandskiy bir narsa deydi. Bu xuddi ikkosini nikohi bo'lganda aytib beradi. Buni o'zi ham britanskiy bir bola deb beradi. Uni bu o'ti britanskiy bir bola bo'lsa, Britaniyaga bez viza kira oldim. Yo, men uni bolasiman degan dokument qilsam Britaniya pasport olaman. Necha pul desam $450 dedi. $450. Aka dedim, menga oddiy misha berani, etik kiygan misha shart emas dedim. Miau desa bo'ldi, bu ajjari guju deyish shart emas desam, uka siz olmay qo'ying buni, kaprizini ko'tara olmaysiz, har oy veterinarga olib borish kerak. Chota siz chichqon ushamasa ovqat bermayman deydigan odamga o'xshaysiz deydi. $450 ga olaman ekan, chichqon ushamaydi ekan u. Men qishlog'imdan o'g'rim ushab kelaman, $450 ga u bitta sasga bersam, butun Toshkentda chichqon kalamushlarini qirib yuboradi. $450, $450 ne только chichqon, u kiyik ushlab kelish kerak menga, tushunyapsizmi? Veterinar har oy deydi. Nima sizlar $450 ga Sahara borib, misha sotyapsizlar menga? Yo, dalenasi bormi, yo tishiga breket qo'ydirish kerakmi uni? Qanday har